Assalomu alaykum akalar, ukalar, chori ishqibozlar akalar. Bugungi kunimizga 3 dona buqalar bor. Kimgadir ma'qul bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Videoni qisqa qilamiz. 2 dekabr hafta kuniga seshanba bo'lyapti akalar. Buni 7 oylik, bo'ylari 1.27 chiqyapti. 1.25 plyusga olinglar. Mana, o'ta suyaylik akalar. So'radan so'raganga, lekin o'ta xo'ra ekan. Bunisi chorniy pestr akalar. Bunisi rossiyskiy, bunisi Golishten friz bolasi akalar. Mana. Ko'ringlarchi, ikkovsidan firmenniy mollar. Bunisi 5 oylik, bo'yi 1.15. Endi manosini 20 million so'm emas akalar. 18 million so'm bo'lsa, dastlabkasi vodiy bo'ylab qilib beramiz. Ozmas xayri bor. Bunisini 17 million so'm beringlar ana. Bu chorniy pestra 1 so'm qimmat yuradi, o'zingizlar bilasizlar. Mana, akalar. Lekin bu chiroyli-da, o'ta chiroyli. Chiroyda bu. Jupi 35 million bo'lyapti. Ozmas xayri bor akalar. Telefon qilaverasizlar. Endi kattasini ko'rsatamiz akalar. Mana. Kattasi bor, Golishten friz akalar. Mana. O'ta xo'ra yeb ichishi. Bo'ylari 1.37 sm. 13 oylikmi shunaqa akalar bu. Yoshidan o'tganda. Mana. Orqalari o'ta keng mana, akalar. Ko'ringlarchi. Endi o 1 oy oldin yashurdan chiqqan dedi fermada. Uyga kelib sinab qo'ydim. 1 hafta 10 kun. Kimgadir ma'qul bo'lsa beramiz. Telefon qilaverasizlar. 1 hafta 10 kundan beri uyda turibdi. Akalar, bemalol telefon qilaverasizlar. Yebish o'ta xo'ra. Bunisini 20 million so'm bo'lsa, ozmoz o'tib beramiz akalar. To'g'risi 25 demadim, 20 million so'm. Bo'ylar 1.37 akalar. 1.35 plyus ham deylar. 20 million so'mga ozmoz o'tib beramiz akalar. Hashakiya taqqoslab olaverasizlar. Andijon viloyati Sharxon tumani, o'zimiz xonadondan akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.